ها مفتون خون سلام قانم السلام علیکم عذر کرمی قبمن و علیکم بونگی عجب لنمی من من 10 یلدن بیره بو ایده منم بار یوغلگیم سیزگی بلنمید لیکن onangizdan qolgan bolalik ko'ylaklaringizni asrab yurasiz. Onamni issiq keladi deb. Siz bilan bahslashish niyatim yo'q. Uzr, ishlarim ko'p. Ha. Bolalik ko'ylaklarimga kelsak, ulardan rostdan ham onamning issiq keladi. E'tiboringiz uchun bilib qo'ying. Menam shu xonadonning a'zosiman. Qolaversa onangizning o'limiga. Men sababchi bo'lmaganman. Menga ola qarash qilavermang. Xafa bo'lmang-u, ko'nglimda nimadir sizga ishonma deb turadi. Sizda biz bilan begonalashtirib turadigan qandaydir sir borga o'xshaydi. Nimaligini hali anglolganim yo'q. Lekin xonadonimizga kelganingizdan beri menga shunday tuyuladi. Nima kashama qilyapti bu? Azizni bilib qoldimikan? Tezroq erga tegib ketsaydi shu. Alo, eshitaman. Yaxshimisiz, Sayyoraxon? Yaxshi, kim bu? Meni baribir tanimaysiz. Men bir xolis odamman. Xolis odam? Bu nima deganingiz? Bu degani sizni eringizga boshqa eringiz to'g'risida hech narsa demaydigan xolis odam. Kimsiz? Nega men bilan bunaqa gaplashyapsiz? Siz bilan bir masalada gaplashib olishimiz kerak. Bahonada tanishib olamiz. Meni siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Shundayman. Tanimading, ha? Shunchalik o'zgarib ketdim. Yo'q, o'tmishni butkul unutdim. Akrom aka, sizmisiz? Raqamimni qayerdan topdingiz? Umuman nega qo'ng'iroq qilyapsiz? Ko'chada ko'rib qoldim. Eringni pinjiga kirib juda baxtiyor yurgan ekansan. Sizga nima kerak, Akrom aka? Nimaga qo'ng'iroq qilasiz? Nimaga tinchimi buzasiz? Shuncha xo'rlaganingiz kammidi? Qo'rqma, qo'rqma. Sen menga kerak emassan. Seni ering kerak. Ering? Nimaga? Nimaga nafasing ichingga tushdi? Birinchi ering kim bo'lganini bu ering bilmasligini xohlasang, tezda yetib kel. Bo'lmasa kechgacha hamma narsadan xabar topadi. Tushunarlimi? Kutaman. Bariga toping, Nargizaxon ko'nglimdagidek chiqibdi. Endi uzoqqa borib yurmasdan o'zingizga kelaveramiz-da. Kelib turinglar. Siz meni taklifimni bir o'ylab ko'ring. Mayli kuya, lekin qaynonimdan so'rab ko'rishim kerak-da.
Razı bo'laver. Meni qo'limdan kelganda jon derdim. Shu siz ham uyda bekor yotibsan. Nima, qaynoningni boshiga yostiq bo'larmiding? Ishlasang o'zingga foyda-ku. Qaynonamni bilmaysiz-da, oyi. O'zidan bir qadam ham jildirmaydi. Xuddi men ko'chaga chiqsam, birov bilan ilakishib qoladigandek. Erimam, oyim nima desa shu deydilar. Lekin baribir so'rab ko'raman. Mayli, Nargizaxon, yaxshi. Mayli, yaxshi etvoring. Mayli, rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xuddi onamni o'zi. Xuddi onamni ko'rganday bo'ldim. Kim bo'ldi ekan? Tovba, odam ham shunchalik o'xshaydimi? Qiziq. Bu ayol kim bo'ldi ekan? Nega menga g'alati qaradi? Xo'p, chiqyapman. Sirli telefonlar, sirli ketib qolishlar. Ha, bu ayolda bir gap bor. Qiziq, dadam bilarmikan? Alo, assalomu alaykum dada. Yaxshimisiz? Kim keldi? Ha, Komilmi? Yo'q, uydaman. Ha. Men chiqib ketaman desam, lekin Sayyora opa ham qayergadir ketib qoldi. Mabodo sizga qayerga ketishni aytmaganmidilar? Ha, xabaringiz yo'qmi? Yo'q, o'zim.
Yana menga ishonib ketib qolgan bo'lsa, kalitini olmagan bo'lsa, o'ri bo'lib qolmasin degandim. Xo'p, o'ziga qo'ng'iroq qilaman. Demak, qayerga ketishini dadamga ham aytmagan. Yo'q. Men dadamni aldanib qolishini istamayman. Buni tagiga yetishim kerak. Ko'mil. Ko'mil. Kechir. Hozir o'zimga nima bo'layotganini aniqlab olishim kerak. Boshi berk ko'chaga kirib qoldim. Undan chiqib olmasam, sen bilan gaplasha olmayman. Juda dimog'dor kekkaygan ayol ekan. Meni murosa qilishim juda qiyin bo'lyapti. Har bir ishimdan kamchilik topadi. Xullas, o'tirsam o'poq, tursam so'poqman bu ayol uchun. Endi hamma boylarning xotini shunaqa bo'ladi-da. Osmondan tushganday o'zini tutadi. Parvo qilmay ishlayver, xo'pmi? O'g'lini uylantirmayaptimi? Yo'q shekilli. Lekin kimgadir sovchilikka bormoqchi. Men unchalik tushuna olmadim. Unga hech bir kelin dosh bera olmaydi. U kelinlarinchi yeb bitiradi. Mana oldingisi ham jonidan o'tgandan so'ng tashlab ketgan bo'lsa kerak. Choydan oling. Lekin faqat kelinni ayblaydi. Nima, o'g'li yaqinda ajrashganmi? Men borishimdan oldinroq. Kelini ketgach, xizmatkor chaqirishgan. Shundan ham bilsa bo'ladi kelinni qul qilib olganini. O'zim ham shunday deb o'yladim. Bu xotin bir tiyinini bekorga sarflamaydi. Shuning uchun ham boyda. Aytishadi-ku, yema, ichma, bo'l baxil, boy bo'lmasang men kafil. Shuning uchun mas oyi, dadamni boyligini o'ziniki qilib olganligi uchun u bizni haqqimizga boy bo'lgan. Niyozgul, qizim, xabari ham shuda oyi. O'shani deb shuncha yil qiynalib yashadik. O'tgan gal kelganimda ham shunaqa gap qilgandingiz. Nima? Azizani avvaldan taniysizlarmi? Aziza Orif xo'janing qizi, birinchi oilasidan. Orif xo'ja akani qizi? Niyozgul xizmatini qilaman deb borganda bilib qoldi. Shundan keyin ishlagisi kelmadi. Dadam bizga qoldirgan merosdan boy bo'lib, endi o'zimni xizmatkor qilib ishlayotgani menga alam qilib ketdi. Men uchun ishdan bo'shadimi deb o'ylab ichimdan ezilib yuruvdim. Aga bu yoqda ekan-da. Opa, siz o'ylamang. Baribir men u yerga ishlashga bormayman. Ana, Nabakan uyga kelgan qiz atelye ochayotgan ekan. O'sha yerda ishlayman. Hali u atelye ochildi-yu. Sen ishga kirding-yu. Ular faqat reja qilishyapti, xolos. Men shu sohada o'qiganimni eshitib, surishtirib chiqdimi? Demak, jiddiy kirishgan oyi. Shu yerga ishga kiraman. Ham sizni oldingizda bo'laman, ham bolalarimni oldida bo'laman. Mayli, qizim, ixtiyor o'zingda. To'g'risini aytsam, Azizani Orif xo'ja akaning qizi ekanligini bekor aytdinglar. Axir otasini tanishini bildirib qo'yishim mumkin. Aslo bunday qila ko'rma. Agarda bizni tinch yashasin desang, bunday qilma. Nega undan bunchalik qo'rqasiz? Tushunmadim. Sizlarga nima ham qila olardi? Ha, otasini tortib olmagan bo'lsangiz. U kishi ajrashgan, keyin sizga uylangan. Sizlarda o'zi nima qasdi bor? Hmm.
Assalomu alaykum. Va alaykum. Rahmat. Menda nima istaysiz? Qanday topdingiz o'zi meni? Bu kasb siri. Bilasan-ku, men odamlarning siri bilan pul topaman. Bilaman. Agar sen bilan biz kelisha olsak, senga ham, menga ham yaxshi bo'ladi. Aslida ikkimizni maqsadimiz bir. Bizning maqsadimiz bir bo'lishi mumkin emas. Eshitishimcha, ikkinchi eringdan ham bola ko'rmabsan. Ana ko'rdingmi, sen haqingda ko'p narsani bilaman. Maqsadga o'ting. Shuncha erkaklardan aynan shu biznesmenni nega tanlaganini bilmaydi deb o'ylaysan. Sen undan bir narsa undirmoqchi bo'lyapsan. Ammo lekin og'zam g'iyosovich. Sodda odam emas. U senga shunchaki pulni berib qo'ymaydi. Lekin men bilan birlashsang, bir umrga yetadigan mablag'ga ega bo'lasan. Maqsadim shu. Soba. Nima? Jigaringni yeb bitirmoqchimisan? Yo shunday qilsang Nargiza qaytib keladimi? A? Ey, agar bilsang, esingni yig'ib olgan. O'sha onang aytgan qizga uylan. Shunda hammasini unutasan. Tushundingmi? Men ketdim. Bo'lmasa, tamom bo'lasan. Meni do'stona gapim shu. Ana endi ichaver. Nargiz. Oyjon, ko'rsangiz og'zi shundoq ochilib qoldi. Xuddi yalmog'izdek kirib kelib, qirolichalardek chiqib ketdi. Voy, rostami? Ha, oyi. Agar o'sha tannozgaki yoqqan bo'lsa, sizlardan o'tadigan chevar yo'q. Chunki saltanat aytuvdi. Dugonasi hali shu paytgacha bironta tikuvchidan rozi bo'lmagan ekan. Yo'q, rostam. Mana buni oling. Ro'zg'orga ishlatasiz. Voy! Shuncha pul berib ketdimi? Oyi, bundan ham ko'p pul berayotgandi. Nargiz opam bizga shu yetadi deb qolganini qaytarib berdilar. Ha, yo'q, olmayman. O'zingiz mayda chuydalaringizga ishlatarsiz. Unaqa qilmang. Buni faqat bitta o'zim ishlab topmadim. Irodaning ham xizmati bor. Ishimiz yurishib ketsa, bundan ham ko'p topamiz. Oling. Omadinglarni bersin. Rahmat. Oyi, bilasizmi? O'sha opa Nargiz opamni modalar festivaliga taklif qildi. Yo'q. Endi Nargiz opamni butun dunyo taniydi. Ana. Iroda. Sizni ham. Agar siz tikmasangiz, men hech narsani o'xshata olmasdim. Endi nima qilsak ham birga qilamiz. Shunday ekan,
Men sizsiz hech qayoqqa bormayman. Endi nima qilsak ham birga qilamiz, xo'pmi? Siz bo'lmaganingizda ko'ylak bunaqa chiroyli chiqmasdi. Shuning uchun, agar bormasiz, men mana shu uydan bir qadam ham chiqmayman. Xo'sh. Yo, kelin shumikin. Odam ham shunchalik o'xshaydimi, yo toba. Onamni o'ziya. Bekorga taqdiri menikiga o'xshamagan ekan. Voy, juda imillab ishlar ekansiz-da. Ha, bitta xonani necha soat yig'ishtirish mumkin? U yoqda ovqat kutib turibdi. Bu nima? Qayerdan oldingiz? Tumban ustidan. Chang bo'lgan ekan, artib qo'ymoqchi edim. Endi artish shart emas. Bu suratga endi bizning uyimizda joy yo'q. Hamisha munosabat qilmoqchi bo'lgan kishilarni yaxshilab o'rganib chiqaman. Qolaversa, sen bilan bir muddat bo'lsa ham er-xotin bo'lganmiz. Mendan nima istaysiz? Bilasanmi, menimcha sen juda qo'rqib yashaysan, lekin to'g'ri qilasan. Agar Azam G'iyosovich avval meni xotinim bo'lganini bilsa, seni haydab yuboradi. Erim meni oldinam erga tegib, ajrashganimni biladi. Buni bilishi mumkin, lekin seni sobiq ering unga raqobatchi ekanini bilmaydi. Bu juda muhim ma'lumot. Shuni bilib qolsa, nima bo'ladi? Tasavvur qilyapsanmi? To'g'risini ayting. Meni qanday topdingiz? Men hammaga chet elda yuribman deganman. Hatto telefon raqamlarimni ham o'zgartirib tashlagan. Ering bilan qo'ltiqlashib yurganingni ko'rdim. Avvaliga jazmaning deb o'yladim. Keyin bilsam, bir boy badavlat biznesmenga erga tegibsan. Hali ham o'zgarmabsiz. O'sha-o'shasiz. Ha, to'g'ri. Film shu. Qayerdan pulli hidi kelsa, hamma narsadan voz kechishimni bilasan. Xuddi sen mendan voz kechganingdek. Hozirgi xotiningiz, bolalaringiz, sizni bu fe'lingizga qanday qilib chidashyapti? Yo, ularni ham menga o'xshab aldab yashayapsizmi?
Senden keyin men yana uylandim. Afsus, bola bo'lmadi.